ahamiyati yuqori. Har bir ochkolar, har bir gollar ko'p narsani yakunda hal qilib beradi. Himoyachi ikkita markazda, hujumchi ortida uch futbolchi va markazda bitta hujumchi bilan harakat qiladi. Tomar Tabatadze. Nasafda esa boshqacharoq. To'p formaga qaytib olishi uchun biroz vaqt kerak bo'lgan va ana endi asosiy tarkibda o'yinlarni boshlayapti. Standartlarni doimo o'zi ijro etadi. Yuqoridan uzatma, himoyachilar bir amallab qaytarishdi, ikkinchisi bilan qaytgan. Hozir ularning yurishini ko'ryapmiz. O'tdi, ajoyib tarzda o'tdi, ichkariga kirib boryapti. Zarba bo'lmaydi. Sherzod Nasrullayevning to'p qoldi. G'olib G'aybullayev markaz bo'ylab yana bir uzatma amalga oshirilmoqda. Bu safargi zarba esa himoyachilardan o't. Biz esa hujumni darvoza ortidagi kameradan ko'rishimiz mumkin. Oybek Bozorov jarima maydoni atrofida juda ham xavfli futbolchi ko'rsatilmoqda. Ruxsat berildi. Yaxshi zarba bor. Sharof hozirgisi yaxshi emas. Jamshid yonchiqdan topni maydonga tashlab beryapti. Maydon Nabahor vakilidan top maydon tashqarisiga chiqib ketgan. To'qnashuvda ishtirok etdi, ammo qoida buzilmaganligini qayd etyapti bosh hakam. Narzullayev ko'rindi, markazga aniq yetkazib bera oldi va bu kombinatsiyaga aylanib ketyapti. Chogadze. Menimcha shifokorlar yordam uchun chiqib kelishadi hozir. To'xtasinov bir qarab o'ynashga ruxsat bergan ekan, Hamrobekovni to'p uchun o'ynadi deb topdi. Inson Nabahor shtabidan edi. Ya'ni o'z shogirdlari. Mana bu zarbaning trayektoriyasini ko'rishimiz mumkin. Aytmoqchi bo'layotganim, To'xtasinov sizga qaytib olsa terma jamoamizga ko'p foydasi tegishi mumkin. Bu esa Nabahorning yurishi aynan Ismoilov to'xtatilgan epizod. Darvoza ortidagi kamerada ko'rinadi. Uchakdan o'yinga kiritib beradi u. O'rtacha balandlik darvoza tomon yo'nalish olayotgan edi. Golban qaytgan to'pga zarba yo'llanyapti. Safoyev qaytardi. Ikkinchi tempda gol! Nabahor hisobni ochyapti. Filip Ivanovich. Film. Kenjaboyevning esa bunda jahli chiqdi. Mana gol. Mana o'sha vaziyat. Azimjon Ahmedovning zarbasidan so'ng. Yo'q, Ahmedov emas, Ismoilov. Ismoilovning zarbasi edi. Ivanovich yolg'iz qoldirildi va ofsayd yo'qligini ko'ryapmiz. Anchagina ortdan chiqib keldi. Balki mana bu hujumda omadi kelar. Kenjaboyev ortga qaytardi. Stanoyevichdan navbatdagi zarba. Rikoshet. Bu birinchi zarbasi Markoning. Yerga sapchi bordi. O'tkir Yusupov kechikdi reaksiya bildirishga. E'tibor bering. Kechiroq tashlandi. Hozir sarri emas. Mana mana o'sha takror. O'q qanday qiyin epizodda Sharof Muhiddinov to'pni darvoza tomon tepgandi va keyinchalik. Chiziq ustidan haqiqatdan ham qaytarilgandi. Boltaboyev qo'lga ham tekkan ekan. Jarima maydoni ichiga kirmoqchi bo'lib turibdi. Bu esa boyagi epizod. Qaroran ko'ramiz. G'aybullayev zarba berdi. Ha. G'olib raqibni turtdi zarba berishdan oldin va buning uchun o'ziga qulay pozitsiya yaratib oldi. Aynovich, Ahmedov. Mana endi to'liqligicha o'sha standart holati yuzaga kelmoqda jarima maydoni ichida. Yuqoridan uzatma zarba yo'llandi. Noaniq, lekin anchagina xavfli. Nasaf esa Dinamo bilan o'ynaydi. Bu o'lim guruhi. Bu guruhda har bir ochko muhim. Sherzod Nasrullayev jarima maydoni ichida futbolchi ko'rdi, uzatma amalga oshirib berdi. Da Silvaning zarbasi. Qanday qulay imkoniyat, jarima maydoni ichida yolg'iz turgandi braziliyalik futbolchi, lekin tutib beradi. Biz esa boyagi zarbani takrorini ko'ramiz. Marushich aqlli mashg'ulotlardagidek tashlab bergan edi. Da Silva ko'kka sovurdi imkoniyatni. Da Silva ham mashg'ulotdaman deb o'yladi. Lekin bu o'yin bu yerda go'lda variantlar bor. Markazga pas, zarba va hozirgi urinishga javob. Noaniqlik bo'yicha ham orqasi qilayotgandik. Har ikki jamoa shifokorlari maydonga chiqib kelishdi. Umuman endi bu yerda Ibrohim Yo'ldosh to'g'ri darvoza bo'yiga kelyapti, lekin nigoh ketib bordi. To'p edi. Va sarkarchikasi ham tayyor turibdi. Zekichagi uchrashuv so'nggi daqiqalar gol. Mana o'sha epizod.
Boshqa rakursdan ko'rsak bo'lar ekan, bu mana bu yerda. Hakamning qarori penalti. Ruxsat berildi. Marushich. Marushich o'tkir Yusupov qaytaryapti. Yusupov uchrashuv qahramoni. Mana o'sha takror. Ko'ring, Yusupov topgan ekan. E'tibor bering, Boltaboyevni esidan chiqib ketdi o'yin bo'layotgani. Yusupovning reaksiyasi chiqdi unga javob. Qoyil, gap bo'lishi mumkin emas. Mana. G'alaba bilan qaytyapti. Muhim bo'lgan g'alaba va guruhda, ya'ni H guruhida birinchi o'ringa ko'tarilib olmoqda. Uchrashuv qahramoni O'tkir Yusupov aytib o'tish kerakki, ikkinchi taymda zo'r o'yin namoyish etib berishdi jamoalar. Birinchi taymni unutirishdi va rahmat aytgan holda menimcha aynan shu pallada efirga yakun yasasak bo'ladi. Ikkala jamoaga ham va ularning muxlislariga, sizlarga barchasi uchun rahmat aytamiz. Uchrashuvni Abror Jo'raqulov hamda Muhammad Yorsaliyev sharhlab bordi. Keyingi efirlarda uchrashguncha xayr, doimo sog' salomat bo'ling.